Mixed корейский brendlar bilan tenglasha oladigan, shular bilan bir xil tarkibga ega rus brendi. Hozir bizga 5-6 xil mahsulotlari kelgan. Eng muhimlaridan niacinamidli ko'pigi, зеленый чай, mangoli гидрофилка si, enzimli pudralari, retinollik, rozalik zardoblari, kremi, vitamin C, niacinamid va sochga maskasi. Keratinlik, sochni bittada tekis qilib qo'yadi. Siz xohlagan tekislikka erishsa bo'ladi bu bilan. Grammlari ham ancha yaxshi. Narxi 100 ming. Bular 120 mingdan. Zardoblar 130 mingdan. 130 mingdan enzimli pudrasi, 100 mingdan ko'pigi и гидрофилка si. Cinderella zardobi yuzni матовый qilib qo'yadi. Zardob ishlatsangiz ham Photoshop effektini beradi, yaltirab qolmaydi. Niacinamid krem o'zi namlantiruvchi, odatda yaltirab qoladi, lekin buniki ham namlantiradi, ham yuz yaltirab qolmaydi, матовый bo'lib turadi. Vitamin C'lari juda ham ta'siri yaxshi. Mayda chuyda pigment dog'larni birdan yo'q qiladi. Ta'siri tez bilinadi. Qolgan mahsulotlari ham yog'liga, quruq teriga o'zingizni teringizga moslab tanlab beramiz. Доставка qildirishingiz mumkin, yetkazib beramiz.